Bilmaganim bildirding, bilmaganimni bildirding. Ey gul, ey gul. Rohat gul, rohat. Ye, rohatim. Ayasi, uvim o'lgan, shikorik chaqir. Ha, dada. Ye, mani ham mazam qochar demak. Voy dod! Rohatim, bizni sevgimizga ko'z tegdi. Assalomu alaykum. Tez yordam chaqiruvmidinglar? Ye, onasini emsin. Скорый mi? Ha, albatta. Серьёзный mi? E, dada, gaplashib o'tirishingizni qarang, xotinim o'laman deyapti. Ye, onangni. Men ham shuni tushuntiryapman. Sizniki xotini, bizniki o'tinmi? Kelavering. Rohatimga qarab qo'yasiz. Shunaqa yaxshi ko'raman. Ki. Ikkalalari ham soppa sog'. Homilador bo'ldim degani yotib olish kerak degani emas. Turib tirs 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 ish qilish kerak. Bechora rohatim, seni bunaqa qiynalishingni bilganimda umuman bezovta qilmas ekanman. O'zim bilan o'zim ishlab yuraverar ekanman, rohat. Ha, endi sizni yoshingiz kattaroq, o'zingizni asrang, avaylang. Yosh kelin turganda siz ish qilasizmi? Bu onasini emsin. Mana shu gaping mana bunday bo'ldi, qizim. Seni qaddi qomating chiroyli desam, tarbiyang undan chiroyli ekan. Va kelin ham yerdan chiqqan qo'ziqorin emas. Yoshlik vaqti o'ynab kulib tug'ib olish kerak. Qariganda armon bo'ladi. Voy opa, yoshda ahamiyati bo'lganda qaynonam men bilan birga tug'masdi. Biram qo'rqitding, rohatim, ey. Seni ish qilmasin deb mazali barbekyu burger доставка qildim, juda tez keldi. Voy, bir ham yumshoq. Yumshoq. Dada, tabletka olib berib yuboring. Menga ish qilish mumkin emas-ku. Itga o'xshab irillaman, kelin, itmisiz? E, endi oshirib yubordingiz, dada. Mana shu kalsovingiz uyga kelib o'zgarib qoldingiz. Guldek keliningiz bilmayapsiz, a? Kalsovoy deysanmi? Nima bo'lsa ham shu seni onang, rohat kurik. Ey, rohatoy, sen xotining meni ko'zim bilan qara, kaktus, tikan gul bo'lib yotibdi-yu. Bo'ldi, meni asabim полный bo'ldi. Men ham rohatimni olib, it topmas joylarda asal oqib kelaman. So'qoqqa olib boring. Voy dod, so'qoqqa ham olib boraman, Amirsoyga ham olib boraman. Rosa zo'r bo'lsa kerak, qor ustida, chanalarda uchish, qani? Qora trakkerim o'zimda. Oldi tortadi, bular oldi tortadi.